Toshkentdagi muhtasham Yunusobod ko'rsatmalarini qabul qilib start beriladi. Uchrashuvga start berildi. Uni ajdarlar bosh murabbiyi Alisher Yusupov. Zarba nasafta va gol! Mamasharif Halimov uzoq masofadan AGMK darvozasini ishg'ol etmoqda. Mamasharif yolg'iz qoldi, red zarba! Devor uslubidagi kombinatsiya davom etadi, zarba! Darvozabon qaytardi takror yurishni ham. Darvozabon Abbosbek Kolmasaliyev bartaraf etdi, endi Jo'rayev AGMKda qarshi hujum zarba! Jo'rayev to'p so'rayapti, zarba va gol! Sunnatulla Jo'rayev. Polvonov pas yo'q, o'tmadi. Zarba yo'llash mumkin, darvozabon Nasef va ikkinchi zarba ham qaytarilmoqda. Abbosbek Kolmasaliyev tezroq to'pdan qutulish lozim. Arturda to'p, zarba emas, pas. Artur, qulay vaziyat, zarba, ammo Oybek Polvonov. Pas, xavfli hujum nasafda. Zarba, darvozabon, vaziyat qahramoni. Petrov. O shogirdlar charchab qolmasligini izlamoqda. Zarba, buyurdi. Zarba uchun imkoniyat yo'q. Olmasbek foldinga chiqdi. Jarima maydoniga pas, yo'q bu zarba va gol. AGMK. Tan bunday qarshilik kutmagan. Kutmagan aniq. Zarba AGMKda yana bir. Ammo Jo'rayev, Aleksandr Petrov shogirdlari. AGMKning qarshi hujumi zarba, darvozabon to'pni qaytardi. Follar bo'yicha hisob 2-1. Zarba AGMKda yo'q. To'p qarshisida Sahon Ibrahimov ruxsat berildi. Zarba gol! AGMK hisobni 3-1 ko'rinishiga keltirmoqda. Yo'q. Qarshi hujum davom etadi. Artur Yunusov pas, ammo muvaffaqiyatsiz zarba. Himoyachilar to'pni qaytardi. Oybek Polvonov to'pni olib qo'ydi, raqibidan o'tdi, zarba, darvozabon yana bir bor. Ravshan Ismatullayev ortga. Jo'rayevning kuchli zarbasi darvozabondan to'p qaytdi. Qarshi hujum, Polvonov to'pni sheriga qoldirdi. Polvonov yana bir bor. Nasafda qarshi hujum, zarba, ammo noaniq. Nasafning ishtiyoqi ham past emas, zarba berish mumkin, ammo ortdan yetib kelgan. Pas. Mamasharif darvozaga zarba yo'llaydigan futzalchi topiladimi? Zarba! Xiboychidan qaytdi, takroriy urinish bo'ladimi? Yo'q. Vaziyat yaqinida paydo bo'ldi. 5 soniya Nasaf hujum qilish ulguradimi? Ulguradi, zarba! Ammo Sunnatulla Jo'rayev chap qanotdan oldinga o'tyapti. Zarba, darvozabon to'pni qaytardi. Darvozabon qaytardi. Abbos Olmasbekov oldinga, jarima maydoniga zarba va gol! Nasafda qarshi hujum, Polvonov to'p bilan pas, zarba, Mamasharif Halimov. To'pni o'yinga kiritish mumkin, zarba, darvozabon to'pni qaytardi. Jarima maydoniga oshirilgan to'pni darvozabon ushlab oldi. Endi qarshi hujum, Nasafda Halimov oldinga o'tish lozim, zarba. Raqiblariga to'pni oldirdi, jasur to'p bilan pas berish mumkin. Oybekning zarbasi darvozabon qaytardi, takroriy urinish yo'q. Jasur. Oybek, Mamasharif, zarba! Qanday vaziyat Mamasharif Halimovdan. Va shu pallada uchrashuv